Ishlatishlar bo'ladigan ko'prik va hech qachon to'xtamaydigan mana bu suv. Mana Mana amurlarimiz. Amur balularni ko'rsatib qo'ying. Birinchi donor. O'tga amur tashlayapmiz. Amur ham tashalyapti. Amurlarimiz yiri yiri amurlar. Ko'rsataylik bunda. Mana. Mana yiri yiri amurlarimiz. Tashlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. To'xtab. Bismillah deb kattani qo'yib yuboring. Allohu akbar. Молодец. Sekin Mana. qo'yib yuboramiz, to'xtanglar. Bir chekkadan alla Bu yoqqa qiling. Bitta bitta. To'rtini bu yoqqa qiling. Mana. Bitta bitta. Ketdi. Sekin. Ketdi. Sekin qo'yib yuboring. Donor. Ketdi. Ana. Ana. Sekin. Ana. Ana. Gap yo'q. Qozonlarimiz ko'p. Sekin. Sazan balig'i. Har bitta qopchamizda 5 kilodan baliq solingan. Voy, vaqti lekin. Bo'tdi ekan. Mana. Mashalloh. Mana ketdi. Ketdi. Bismillahirrohmanirrohim. 21 aprel 2006 yil. 2026. 2026. Sekin sekin, baxti sekin. Ha. Ha. Qadalgan baliq. Kamol aka, qani? Inshaalloh, mana Alloh Xudo xohlasa barakasini hammasi bersin. butun yetib keldi. Yo'qotish bo'lmadi. Har bitta qopimizda 5 kilo.